İyi hamaki sana mesela hop. Bugün vabşi bomba rolik hop. No like, подписка, комментарий, spoiler. Oldun aytib qo'ydim, bu men rolikimiz, ya'ni men tarjimonman. Shunga reaksiya ko'rsataman. Hop, bugungi rolikimiz juda ham gigant sem. Sem qarshi qolgan brawlerlar. Oldun aytib qo'yman, bu bo'lmagan narsa, ya'ni montaj o'zi biletda 16 ta banka. Hop, ko'ramiz. Menimcha 60 tasidan yutamiz deb o'ylayman. Ko'rayotgan bo'lsangiz, pastda ultrasi bor, ya'ni kuchi. Kommentga qolasizlar yozib qo'yasizlar bo'ladi. Sem oxirigacha boradimi yoki 60 tasini yutadimi yoki yutqizadimi? Jon rostdan shunaqa jon. Xo'p. Oxirigacha ko'rganingizga rahmat. Ikkinchi kommentga yoki laykinglar 50 tadan yoki 60 tadan oshsa, mana shunaqa roliklar ko'p chiqaraman. Xo'p. Menimcha bomba rolikdi bo'ldi. Men bunaqa rolikdan bilish, ya'ni ko'plar bilmaydi, men qolganlik olib chiqib beraman. Joniga e'tibor bermanglar, hozir yarim joni qoldi. Ko'rinmayapti, lekin yarim jon emas, daje 30% joni ham ketmadi daje. Daje Frank ham yetmadi, tari ko'ramiz. Menimcha men oxirgacha yetib bora olmaydi deb o'ylayman, lekin ultalari bor, yana 3ta qulf, jon shunaqalari bor ekan. Ko'ramiz nimaga qodir. Xo'p. Sam bu daje vurna yetmaydi. Endi bu bo'lgan narsa, ya'ni bo'lgan narsa nima? Aniq bu, shundoq. Roza kir ultasi to'ldirganda yutish mumkin edi, 8 bit. 8 bit juda ham katta o'rin ketsiz, senga unaqa joy ko'rsatib o'rin ketmaydi. Lekin M'dan kutsa bo'ladi. M normal. B'ga unaqa ketqiza olmaydi. Ikkinchi otganda normal ketardi. Max juda ham katta o'rin deb o'yladim. Mr. P juda ham kam uro. Jeki mana Jeki uj narvanni uron ketdi. Da, Jeki narvanni uron Shelly. Biz kutgan o'sha Shelly. Ya'ni Shelly bilan Bell ikkitasi ketmay ketdi. Ya'ni bu Sheriga, bo'lchunim. Samga Sheriga. Tushunarli. Как будто поддержка. Tushunarli, yaxshi. Yaxshi o'ylangan. Tugadi. Hop. Bibi 2 marta turamanda Spike juda ham katta turon ketib qoladi bo'lmay. 2 ta otdi mana des. Tik katta turon ketmaydi, non ketqizdi. Ketqizdi. Gagel. Ну, 2 ta otdi. Sprout 3 ta otgani zo'r bo'lar. Mana Nani normal ketqizadi. Hop, Nani normal ketqizdi. 6000 ketqizdi. Piper lekin unaqa katta ketqiza olmaydi. Volt. Juda ham katta ketqizadi. Amir juda ham katta turon. Deb o'yladim, lekin unaqa katta turon ketmadi. Agar hisoblab chiqsanglar, oo. Shit yondi. Shit nimaligiga qodir ekan. Ya'ni bilishimiz mumkin, shit xishmaq bermaydi, lekin montajda to'g'rilab ko'rsatilganki, shit juda ham katta yordam beryapti. Da shunaqa ekan. Xo'p. Ketqizishyapti uncha ko'p emas. Orqada ko'rinmayapti ketqizotgan, lekin shitda emas. Mana uje quladi. Shidam. Menimcha oxirgacha bormaydi. Bormaydi. Yo'q, boradi. Mayli, ikkilanib qoldim. 35000 jon. Bu degan grifni bomba ketqizdi degan grif deb o'yladim, lekin ketqizdi. Janet 2 ta otsam zo'r bo'lardi. 2 ta otdi. Lola Loyam katta ketqizdi. 20000 joni qoldi. Lu qotirib qo'ysang bomba bo'lardi, lekin ulgura olmaysan. Agar ikkinchi ulu bo'lganda bomba bo'lardi. Mek foydasi yo'q mek. Number zarariga kirgan. Hop, jon to'lsa, menimcha oxirigacha boradi, chunki jon to'ladi. Comment yozib qo'yinglar o'zingizlar nima bo'lsinlar. Qancha jon to'ldirdi? 29000. Ну, bu уже oxirigacha boradi. Agar bomba orqasidan bomba giro chiqib qolmasa, da oxirgacha boradi. Agar Otis ultasi bilan bo'lgan juda ham katta yordam bergan bo'lardi. Xo'p, Samga qarshi Sam. 17000 qoldi lekin. Bundan keyin esa yo'q. Xo'p, Sam yutdi. Kimiga xayr, agar foydali bo'lgan bo'lsa yoki qiziqarli bo'lgan bo'lsa, like va podpis kommentariy yozib qo'yinglar. Hammaga xayr.